Bizga murojaat qilgan 25 yoshli Ziyoda Asroqul va 1,5 yildan buyon 4 yoshli bolasi bilan ko'chada tunashga majbur. U ota-onam bizdan kechib yuborgan. Meni axloqi buzuqlikda ayblaydi deb yozgan bizga yo'llagan arizasida. Ikkinchi tomon esa u turli erkaklar bilan muomala qiladi. Qorinda bolasi ham bor. Farzandning otasi kim ekanligini hatto o'zi ham bilmaydi. Qimmatbaho buyumlarni sotib qutuldi. U bizga kerak emas degan fikrda. Har ikkala tomonning ham o'z haqiqatlari bor. Biz esa ularni 1,5 yildan buyon ko'chada yotishga majbur qilayotgan muammoning yechimini topishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Nega olib kelasan? O'sha joyda qo'yib ketsa bo'lardi. Bolamga haq berib ketsa bo'lardi. Toshning qotishida ham sizam demak sababchi bo'lishingiz kerak edi. Sizni yengil tabiatlikda ayblashdi. Nima uchun? De mendan foydalangan. Zo'rlik qilib o'laman oblachi, boqaman shu qizni dedi. Ko'chaga chiqib ketadi bu qiz har doim. Sen onunla ajralasanmi deb so'ralmagan. Bu ayolingizga siz ham kerak emas. Faqat u joy kerak. Tuhmat gaplarga chidolmayman. Qaysi gaplar tuhmat? Senla qaranaganingdan shu holga tushgan. Bu qiz bolasi bilan qatta yashash kerak. Ikkitagini ko'rpacha bitta yostiq berdiz. Bu sizning farzandingiz emas. Siz aytyorsiz shu qiz shunaqa bo'lib ketishiga. Bu qizni deb sizdan voz kechyorishdimi shunda? Studiyamizga murojaatchi Ziyoda Asroqulovani taklif qilamiz, marhamat. Yoshingiz 25 da? 25 da. Bir nafar farzandingiz bor? Bor. 4 yoshlik? 4 yoshlik. Hozir ham homiladormisiz? Yo'q. Farzandingizni otasi qayerda? Farzandimning otasi o'zining uyida. Hozirda u uylangan. Yaqinda to'yi bo'ldi. Nima uchun ajrashdingiz? Xo'jayinim umuman ishlamasdi. Men o'tdan farzandim bilan birga kafelarda ishladim. Har xil kafelarda yurib ishladim. Bolam bilan ishladim. Och qolib ketdi. Farzandim kasal bo'lganda ham onam, ukam, opam yordam berishdi. Och qolganimda, bolam kasal bo'lganida, hattoki dori-darmonga ham pul topib bermadi. Aliment olasizmi? Aliment olaman. U ham sud orqali olmayman. O'zlarini qo'ldan olaman. Boshqa hech qanaqa yordam bermaydi menga. Nima sabab bo'ldi o'zi asli ajrashishingizga? Ajrashishimga shu ishlamasligi sababli. Sen unaqasan, sen bunaqasan. Endi har xil nafsoniyatimga tegadigan gaplar bo'lgan. Och qolganimda, bolam kasal bo'lganda, daji doktorga yotganimda ham menga bitta kosa ko'tarib kelmagan. Xo'jayinim tomonidan. Menga faqat onam yordam berganlar. O'z ota-onangiz sizni tog'angizga berib yuborishgan. Onam bermayman deganda ham bular olib ketishgan. Tog'alaringiz. 1,5 yildan buyon agarda onangiz sizga yordam berayotgan bo'lsa, nima uchun ko'chada qoldingiz? Onam ham hozir sharoiti yo'q. Onam ham misol hozir ham chiqazib yuboraman agar kun issiqsa bo'lsa, men qatga boray. Infarkt bo'ldilar, men siqilib, daji kasalxonalarga yotib chiqdim. Nevropatologlarga yotib chiqdim. O'sha xo'jayinim birinchi xo'jayinimda yashab yurganimda nevropatologgacha yotib chiqdim. Hech kim yordam bermagan, to'g'ri, onam, chunki qizimman. 9 yo qornini ko'tarib, men bilan o'shaning uchun qizlar bo'lganim uchun yordam berdilar. O'shanda tog'angiz sizga o'gay ota hisoblanadimi? Mani notaris orqali o'z familiyasiga boqaman, o'zim qariyman, turmushga beraman, turmushga bergandan keyin ham qarzsiz qoldirmayman deb onamdan olib ketgan, va'da berib olib ketgan. Ularni mani buvim, oyilari agar sendan voz kechib yuboraman degan ekanlar onamga. Shu farzandingni keyinga bermasang. Shu olib ketgan mani 6 oyligimda boqishgan. Birinchi ayoli Zuhra, mana ayam bo'ladilar, aya deganman. 1,5 yoshimda ularni olib ketib qolishgan. Shu bo'yi ularda qolib ketganman. Mani yana qaytarib olib kelishga borishgan. Uydagilar, ota-onam tarafdan opalarim borgan. Shunda ham olib qaytarib olib kelaman degan paytda buvimlar qo'yishmagan. Yo'q, o'zimiz qariymiz, o'zimiz boqamiz, u bu deb gapirishgan. Ana shu xonadondan o'gay otangiz va o'sha o'gay onangiz e'tibori bilan siz turmush qurgansiz? Meni zo'rlab berishgan. Zo'rlab, majburlab berishgan. Majburlab berishgan. Ana shu demak turmush o'rtog'ingizdan bitta farzandingiz bor.
Bundan keyin ajrashdingiz. Qaytib kelganingizda o'gay otangiz bilan onangizni oldiga. Ular sizni qabul qilishmayapti. Hozirgi ayoli 3-chi ayoli. Birinchisi Zuhra o'sha meni ayam, Zuhra bo'ladi. Ikkinchi marta yana uylanganlar. Undan 25 yoshli Doston degan o'g'li bor. Ular bilan ajrashgandan keyin mana shu hozirgi ayoliga, Xolida degan ayoliga uylanganlar. O'sha ayol meni chiqazib yuborgan. 3 kun bordim, 3 kun yalindim. Shutda turi farzandim uchun menga uy joy kerak emas, uni oilasini buzish yoki meni bolam uchun-da, endi kelajagi uchun. O'gay otangiz va 3-chi ayollari ularni. Ular bilan gaplashganimizda sizni yengil tabiatlikda ayblashdi. Nima uchun? 15 yoshligimda maktab o'quvchisi bo'lgan paytimda bitta bola bilan tanishib qolganman. U bola meni hamma narsam ta'minlayman, senga uylanaman deb va'dala berib, olib qochib ketgan. Olib qochib ketganda meni o'sha yengil tayt yo'lida mendan foydalangan. O'shandan keyin o'sha narsa bo'lgan, bular meni shu uydan chiqib ketgan deb meni qidiruvga berishgan. 15 yoshingizda edi. U bola olib qochib ketgandan keyin hech kimga aytmagan, meni o'sha uyda olib o'tirgan. O'sha uyda qulflab, ustimdan qulflab ketgan u bola har doim. O'shandan keyin men qidiruvga berishgandan keyin koloniyaga topshirib yuborishdi. Qizlar koloniyasiga. Koloniyaga topshirib qo'qonda. Aha. Keyin u 3-chi ayol, hozirgi ayollari borib, "Seni bir umrga gaplashib kelganman, seni borib onang olib kelgan, yulib olib kelgan" deb o'z og'zi bilan shu gapni aytdi. "Men seni bir umrga gaplashib kelgandim, onang borib seni olib kelib olgan darrov" dedi. Ana shu Qo'qondagi qizlar koloniyasidan. O'tdan keyin chiqdim, chiqqanimdan keyin darro yana onamga jo'natishdi. "Borsan, qara, bo'ldi men boqmayman" degan gaplar bo'lgan. Onam qaysi biriga bo'ladi? Sharoitni borib ko'rganingizda o'zingiz tushunardingiz. Borganda men aytdim, "Ona, to'g'ri, men xato qilgan bo'lsam, yoshligimda xato qildim, kechiring, kirg'izing" degan. Onam "Mayli, shu yerda turdi." Keyin bular ham oxiri ukam uylantirish anaqasi bo'lgandan keyin men ham o'zimni vijdonim qiynaldi. Onamga yuk bo'lamanmi? Chunki bu yerda propiskam yo'q, ularning familiyasi emasman. Keyin onam infarkt bo'lib qoldilar. Menga siqildilar. "Seni shuncha boqib, anaqa qil, 9 oy qolimda ko'tarib ularga berdim-u, endi seni bunaqa bo'lganingdan keyin seni menga yana qaytarib olib kelishyapti. Qaysi biringa kuyayman" deb infarkt bo'lib qoldilar. Men o'sha chiqib ketganimdan keyin, ajrashganimdan keyin shu bekatlarda pulim bo'lmagan paytda bekatlarda tunadim farzandim bilan. Pulim bo'lgan paytda narsalarimni, o'sha mebel, sevil narsalarimni sotib, kvartiraga kirdim. Pulim bo'lgan payt kvartiraga kirdim, qolgan payt ostanovkalarda tunirdim. Farzandingizni otasi bilan qonuniy nikoh qilganmisiz? Yo'q, bo'lmagan, o'tishmagan. Shariy bo'lgan. Ular o'zlari xohlamagan. Ularni orqasidan nechta o'zimni tog'alarim ham yugurdi, opalarim ham yugurdi, o'sha ZAGS orqasidan. Hozir mana turmush qurdi, endi bilmadim, mendan bolani talab qilyapti. Menga bolani bergin deyapti. Men qanaqa qilib beraman? Siz uylandingiz-ku. Endi uylanganingizdan keyin o'gay onasiga men qanaqa topshirib qo'yaman dedim. Siz demak, birinchi turmushingizdan aliment olasiz. Hozirgi paytda munosabat qilayotgan yigitingiz bor tushunishimcha? Yo'q, hozirgi paytda yo'q. Lekin u tomon sizni hozir yigitingiz borligini va hattoki homilador ekanligingizni aytishyapti. Yo'q. Qayerdan chiqdi bu gap? Emasman. Endi u bolaga keladigan bo'lsa, ular meni shu ko'chada qolganimda yordam berdi. Mana shu ostanovkada tunaganimda yordam berdi. Moddiy tomonlama, bolam kasal bo'lganda ham ko'chada qolib ketgan kunimda o'sha uyga hozirgi ketgan kvartiramga o'zlari joylashtirib, yordam berib yurdilar. Yaxshi yashadim u payt. Faqat yordam berib yurgan. Farzandim uchun. Boling ko'chada qolmasin, boling bilan ko'chada qolib ketmagin deb bolam kelajagi uchun, bolamga rahmi kelgani uchun yordam berdi. Ular endi uylanmagani bo'lgani uchun ota-onangiz qarshi. Baba, meni men yoqtirganingiz bilan foydasi yo'q. Ota-onangiz roziliksiz, menga uylana olmaysiz. Kim bo'lsa mening bitta farzandim bor. Mani yordam berishingizga u qarshi emasman. Siz aytyapsizki, u bola prosta yordam bergan deyapsiz, to'g'rimi? A hozir endi gapingiz orasida meni men yoqtirsang ham baribir ota-onang qarshi deyapsiz. Demak, qanaqadir munosabat bo'lgan u bola bilan, to'g'rimi? Meni yoqtirgan u bola. Endi uylanaman, senga uylanaman. Ota-onam qarshi bo'lsa ham uylanaman dedi.
Keyin men ulaga tushuntirdim. Ota-onasi telefon qilurdi hadib. Telefon qilurgandan keyin boring, onangiz qarshi bo'vottimi? Ota-ona rozi bo'lmasa hech qachon prezidentki bo'lmaydi sizga dedim. Uylanmagan bolasiz siz dedim. Hiç qaysi ona o'zini farzandini, uylanmagan farzandini bitta farzandi bor onaga bermaydi. Bitta savolim bor-da, shu agar siz aytgandek prosta yordam berib yurgan bo'lsa, ota-onasiga munosabatingiz qanday yetibordi? Qattan bildi uydagilar yozishgan dursizlar bir ota-onasi bilishmagan. Hozir aytyapsiz-ku, ota-onangiz qarshi bo'lsa baxtli bo'la olmaymiz. Ota-onangiz qarshi bo'ldi deyapsiz, to'g'rimi? U bola menga ota-ona onamga tushuntirdim degan. Onamga aytganman dedi menga. Tushunarli, bir narsaga aniqlik kiritib olish kerak. Mening yurtim telekanaliga murojaat qilishingizdan, mana shu loyihada ishtirok etishingizdan maqsad nima, muammo nimada? Farzandimning kelajagi uchun. Xo'p. Men uy joy talab qilmayman ulardan. Xo'p. Uy joyi ham misol menga kerak emas, shu farzandim ko'chada qolmasligi uchun. Mana hozir bir inson yordam berayotgan ekan-ku. Yo, u hozir yo'q, uyiga jo'natib yuborganman ularni. Farzandingiz kelajagi uchun biz otasiga bering. Siz ko'zingiz yetmaydi. Farzandingiz katta qilib sizga yordam berayotgan o'sha uylanmagan bolalar bilan munosabat qilib boshqa qilib farzandingizga haqiqatda noto'g'ri ta'sir ko'rsatishi mumkin. Siz farzandingizning kelajagini o'ylayapman deb o'zingiz oqlamasdan otasi so'rayotgan bir paytda otasiga bering. Men fikringizga qarshi chiqmoqchi emasman. Otani ham, onani ham farzandda teng haqqi bor. Ona qanaqa bo'lishidan qat'i nazar farzand ona bilan bo'lishi kerak. Farzand onasi bilan bo'lishi kerak. 15 yoshda bitta bola olib ketib qolgan deyapsiz, a? U bola sizni gapirishingiz bo'yicha, tushunishimiz bo'yicha nomi sizga tegan, to'g'rimi? Nimaga u bolani javobgarligi tortilmadi? Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim, sizni ota-onangiz sizni zo'rlab berib yuborishdi deyapsiz. O'sha mebellarimni sotdim deyapsiz. U mebellarni sizga kim olib bergan? Ammam berganlar. U bola nimaga unda javobgarligi tortishmadi? Tortishgan. Uylanmagan-a siz? Uylanmagan. Qarang, sizni tog'ingiz tarbiyalab katta qilibdilar. Mana to'ylaringizni qilishibdi. Shu holingizda ham sizni boshqa bir insonga turmushga berishibdi. Hozir siz turmush o'rtog'im ishlamasdi deb turmush o'rtog'ingizni ham yomon deyapsiz. Sizni tarbiyalab katta qilgan tog'ingiz bilan o'sha tog'ingizlar adizlarni ham yomon deyapsiz-da, hozir shunaqa? Men 6 yil bo'lgan bo'lsa, ular bilan yashagan bo'lsam, birinchi turmushimda mendan bitta xabar olmagan. Mendan xabar olishdi-gul, telefonda san yaxshimisan? Xo'p, ular xabar olishmadi. Uzr, bu gapni qaytaryapsiz. Ular xabar olmadi. Ular yomon. Siz tomonlama qaysi yaxshilik yaxshi tomon bo'lgan? Siz tomonlama nima yaxshilik qilib qo'ydingiz ularga? Va siz tomonlama nima yomonlik ko'rishdi ular? Men aybim o'sha bola bilan, meni olib qochib ketgan bola bilan nomusim bo'lgan bo'ldi. Yaxshi tomoningizchi, siz nima yaxshilik qilgansiz ularga? Hech qanaqa yaxshilik qilmaganman, chunki yosh bo'lganman-mi? Chunki meni sharoitim bo'lmagan. Qanaqa yaxshilik qilishim mumkin? Yoshligingizda urishardi sizni tog'ingiz uydagilari? Urishardi. Bu studiyada bugun qaysi masala hal bo'lishini xohlayapsiz? Ya'ni o'gay otangiz, tog'angiz bilan masalani uzil-kesil hal qilishmi? Yo'q. Shu bolam uchun boshpana. O'sha uyda misol agar qirg'izsalar meni, o'zimni kunimni o'zim ko'raman. Ota, bir uyingizda bir umr qolib ketmayman. Shu bolam uchun yordam bering, men ishlayman. Bu farzandingizga uyni o'gay otangizdan emas, farzand otasidan talab qilishingiz to'g'ri bo'lmasmi? Chunki zaksim yo'q. Men advokatlar bilan gaplashganimda, yo'q, siz hech narsa talab qila olmaysiz, faqat aliment olishingiz mumkin deb. Amirxon, yeringiz qonuniy bo'lsa ham, qonunda er ayoliga uy olib berish majburiyati yuklatilmagan. Faqatgina mol-mulk bo'linadi, turmush paytida olingan. Siz hozir tog'ingizdan talab qilyapsizmi uy joyi? Ularni propiskasidami, ularni familiyasidami? O'sha yerda ro'yxatda bo'lganingiz uchun, ularni familiyasida bo'lganingiz uchun, to'g'ri vasiyliga olgandan keyin ular majburlar. Ota-onaning majburiyati bor farzand oldida. Qonunda ham belgilangan narsa. O'shaning uchun siz uy joyi talab qilyapsiz, to'g'rimi? Uy joy emas, men shu bolam ko'chada qolmasligi. Agar men bitta o'zim bo'lganimda talab qilmasdim. Xo'p, o'sha yerda yashash huquqini olmoqchimisiz? Misol uyda bir umr yashash meni ham niyatim yo'q. Ularni oilasi buzishini ham yo'q. Uy joy umuman men xayolimga kelmagan narsa, farzandim uchun o'zimni tiklab olish uchun, oyoqqa turib olish uchun ular. Agarda sen emas farzandingni bizga ber deyishsa tog'alaringiz, o'gay otangiz, siz farzandingizni ularnikida katta bo'lib turishiga ruxsat berishingiz va o'zingizni tiklab olishingiz ham mumkinmi? Ikkita farzandi bor ularni ham. Endi qanaqa unga munosabat, menga munosabat qanaqaligini bilmayman endi.
Siz hozirgi paytda demak farzandingizni katta qilishga qiynalyapsiz. Uning kelajagi uchun demak yaxshi sharoit kerak. Keling hozir studiyamizga demak murojaatchimizning haqiqiy biologik onalarini studiyaga taklif qilamiz. Ularni bu vaziyatga munosabatlari qanday? Jumagul Boboyeva, marhamat. Bir vaqtlar farzandingizni tog'alariga vasiylikka bergansiz, turli qistovlar sabab, shundaymi? Ukam 7 yil farzand ko'rmadi. Keyin onam aytdiki, "Shu qizingni bermasan sendan voz kechaman" dedi. Berdim. Berganimdan keyin u yashadi u kelinimni qo'lida. Keyin 1.5 yosh bo'lgandan keyin qaytarib olib keldim. Zo'rlik qilib o'laman oblachi boqaman shu qizni dedi. Tog'alariga vasiylikka bergansiz. Notaris orqali berganman. Men o'zim 3ta qizni voyaga yetkazdim. Turmushga berdim. Bitta o'g'lim bor. Mana 2 xona uy qurganman. Kredit olib to'layman har oy. Nima uchun oxirgacha parvarish qilishmadi? Nima uchun qizingizni qizlar koloniyasiga topshirishdi? Erga berganda ham ey qaynopa, men erga beryapman deb oldim, bekiga yo'q. Ertaga to'y deganda eshitganman. Agar uy oylanib borib surishtirsangiz, bir pela choy ichalmaydi u xonadonda. Tushunarli, siz qayerda yashaysiz? Men Kimpenxovada yashayman. Qizingizni erga bergansiz. Qo'yliqda ertalab 7dan chiqib ketaman, kechqurun 7gacha 60 ming pul uchun non sotaman. Sizni ham fikringiz bo'yicha ular otalikqa olgan, vasiylikka olgan va buni sharoitini yaxshilab berish kerak. Qilib berish kerak. Matta mana shuncha kasal bo'lganlarni aytdi. O'lgan yo'q, hammasi guvoh. Lekin uyiga 2ta non deb ko'tarib borgan otamas mana shu. Tushunali, ular bilan gaplashib ko'rmadingizmi? 5 oydan beri ota-onam uyiga bormayman. Shu orqali bordi, keldi qilmayman. Hech kim men bilan aloqa qilmaydi, mana shu qiz orqasidan meni ne azoblarga soldi bular. Bu qizni deb sizdan voz kechib yuborishdimi shunda? Nima uchun? Qizingizni ham balki biror aybi bordir. Endi bilmadim, menga hech nima aytyapman men. Mendan ruxsatsiz detga onaga jo'natgan mana shu 3-chi xotini bo'ladi. Menga aytdiki, "Nega olib kelasan? O'sha joyda o'lib ketsa bo'lardi" dedi. Mana shu hozir 3-chi xotini. Qizingiz yoshligida boshqa bir yigit bilan qochib ketgani haqida xabaringiz bormi? Men bilmayman, hammasi o'zining oilasida bo'lgan narsa. Agar o'sha qizni 1.5 yoshda olib kelganda uyimga o'zim boqib, yaxshi joyga berardim. Tushunarli. Hozir demak studiyadagi muhokamalardan sahna ortida demak tog'alarning, o'gay otalarning xotini to'polon qilayotganini menga ma'lum qilishyapti. Agarda ruxsat bersangiz studiyamizga murojaatchining o'gay otalarining 3-chi turmushi Xolida Dehqonovani taklif qilamiz. Marhamat. U bosh bilmaydi hech narsani, bo'lgan voqeani. Bu hozirgi bo'lgan voqealarni aytadi. Marhamat. Siz 3-chi turmushlarsiz eringizni va tushunishimizcha hozirgacha 1-chi turmushlardan farzand bo'lmagan va opalari o'z farzandini onalarining talabiga ko'ra berganlar. Bilmadim. Tushunarli, hozirgi paytda demak hayotlari bo'lmadi. Men 2010 yil 5 avgustda turmushga chiqib kelganman. Men qiz bola bo'lib tegib kelganman. Ota-onam diyoniga oyijonim sovchilikka borganda farzand ko'rmagan deb olib kelgan mana. Studiyaga aslida biz sizni emas, eringizni taklif qilmoqchi edik, lekin menga ma'lum qilishdi, sahna ortida shovqin ko'targansiz. Nima sizni jahlingizni chiqardi? Tuhmat gaplarga chidolmadim. Qaysi gaplar tuhmat? Mani kalunaga berib deb gapirgan gapi chidolmadim. Mahalla oqsoqoli, maktab direktori Akrom hammasi bitta bo'lib ishitga jo'natgan. Aslida nima bo'lgandi o'shanda? Shunda bu qiz uyda maktabga ketib kelmagan. Bir hafta. Nima qilgan u payt? Koloniyaga demak qaysidir qoida buzarlik uchun olib borishadi. Maktabdan chiqib ketgan, keyin biz izlab borganmiz maktabga. Borsak, maktab direktorlari, zam direktorlari, mahalla oqsoqollari, o'zini o'qitgan ustozi hammasi izlashgan. Shunda keyin 3 kun bo'lgan, topolmagan hech kim. Nima uchun koloniyaga borgan? Buni bu
olup gelgenden kiyinem çıkıp gitken bu üyden. Yigitler bana yürgen. Birinci yerige, soğçilike berip turganımızdayam. Kızıl Jiguli'de bitta kişi kiyen. Şunda toydan bir gün aldınam çıkıp gitken. Ziyoda, sen nege çıkıp gittin? Ertege toyin boladı desem. Men çıkmadım deyip tohmat kıldı şeddeyem. Neşte farzandiz bor? İkide oğlum bor. Allah'a şükür. Demek o siz hocayınızda sizden aldım böyle bulmagan. Bulmagan deyip aytışken menge. Sizde hazır ikide oğul bor. Bu kız işancı uygu sıkmayaptı. Kaka borsun bu kız. Katke boradı bu kız. Bolası bile. Sizi bolayız koçuda kosu. Benim yapım diyem iştiğin şeydi. Kubaydılar diyen kaynımdı üzgünüyem oğullagen. Ayım gel suyutke tuğlap gelemen diyen pul diyem oğullagen. İspat izbam? Bor. Çakırıp gelemem. Hemen hop gelemem. 70'te adamdı topıp gelemem. Top gelesiz, siz topasız. Siz şu kızı uyge kirip kırgızması için topasız. Bu kızca 2010 yıl siz gelin bulup düşgeniz de başka buzulup geçişe belki siz karama geniz ayıp dorsuz. Eğer şu kızı ona bulup kabul kılıp sizi yakışırı tarbiyakı geniz de koçaki çıkıp gitmezdi belki. Bunların cahillerini çıkar etkenlerse bu yerde Amirxon. Bunun farzandı yoktu. Bunlar ki suçluluk gibi barışken, bunlar bu iki gellerden gelin bilseler ki bakıp olgan farzand var. Bunlar şu narsana alamzada bulup, demek kızgı itibar vermeyen borçlarıya mümkün. Sizi hocayınız zaks kanuni mi? Kanuni, zaks. Şimdi hocayınız vasilik yokken, bilas mı kanuni? Ulan aitmegen. Aitken mi, aitmegen mi? Oldu. Sizi erizi boynu da. Bütün mecburiyatı hem erizi boynu da. Erizi bir payetli demek, farzandı bulmayan için, ben şu ayol, kızını bergenekan. Demek o erkek sizi turmuş ortağıyız. Mecbur bu kızga karışki. Farzandlikka olgan, farzandlikka. Farzandlikka olingan ve haqiqiy biologik ota bu teng bo'ladi maqom nuqtai nazaridan. Shuning uchun turmush o'rtog'ingiz o'zini farzandiga qanaqa meros qoldiradimi, hadya beradimi, boshqa bo'ladi. Xuddi shuni huquqga sizning farzandlaringiz singari bu qiz ham teng huquqga ega. Turmushga berdi, jim yurmadi o'sha yerda ham. Senlar qaramaganingdan shohilga tushgan. Siz qo'shilmang, haqqingiz yo'q sizda. Ko'chaga chiqib ketadi bu qiz har doim. Bu turmush o'rtog'ingizning qizi. Siz demek ki şu kızı terbiyeleşke, yaxşı çüntürüşke hareket etmediniz mi? Menge etmegen o yaptı. Ayım etken ki bu ühtemde bolası maz diye. Kiyin nege dede de yaptı. Ayı disem etken ki kuyur, kulak sana yaş bola de dedi. Erizi asrab olgan kızı yokmagan. Şuna kaya mı? Onu terbiyeleşke, onu doğru parvar çıkışke hareket etmegen siz hiç kaçan? 27 yarım yaşta bu hanadonga kelin bu kiyen ben mi? Şimdi menge dedem etken ki ayımga aytgan ki farzandi yo'q bo'lsa bering degan men. Shunaqa desam farzandi yo'q ekan, farzand ko'rmagan ekan, shuning uchun beryapman qizim deb aytganman. Sizning ikkita farzandingiz mana shu erkakdanmi? Erkakdan. Demak farzand ko'rishlari mumkin ekan. Mumkin ekan. Aha. Kelinglar studiyamizga demak murojaatchimizning o'gay otalari, aslida o'sha tog'alari O'ktam Asraqulovni taklif qilamiz. Ularning munosabatlari qanday? Nima uchun bu oila xotirjamligini demak boshqara olmayaptilar? Mana shu savolga javob olamiz. Bir necha vaqt ilgari opangiz siz demak farzand ko'ra olmaganingiz uchun o'z qizlarini berganlari rost. To'g'rimi? Bergani rost, bergani. Aha. Demak, o'rtada turli mojarolar bo'ldi. Nima bo'ldi? Qayerda demak boshqaruvni yo'qotdingiz? Turmush o'rtog'imni hozir eshitdim endi hammasini, mana shu turdim, eshitdim. Birinchi turmush o'rtog'im bilan farzand ko'rmaganmiz. Bu 7 yil dedi, 8 mi, 9 yil bo'lgan bunga. 9 yilmi farzand bo'lmadi. Keyin o'zimda qoldi bu qiz. Endi shu el qatari bizning uyda katta bo'ldi. Bu esa o'zi boshqanaqa bo'lib, qara, boshqa qilib o'qishiga borib keladi. Dars tayyorlab, hammasini to'g'ana qilib, o'sha yerda yashab katta bo'ldi. Voyaga yetdi. Kim o'sha boy aytganlaringizda o'sha yosh paytda endi uni to'g'ri endi balki o'sha yomon yo'llarga kirib ketgan bo'lsa endi biz nima qilmay qolgandimiz. Qaramay qolganmizmi, boshqa qilganmizmi? Bir hafta bo'lganda endi bu qidirdi, topa olmadik. Uchastka, ha, farq ziyodamida, endi qayerga ketganini hech kim bilmaydi. Milisiyaga xabar berdi, uchastkaga nima qilindi, uchastkovoyga xabar berdi. Endi qidirildi, o'sha rasmlarni ham chiqardi endi. Oradan yana bir 10 kuncha ham bo'ldi. Tushunarli, topilmadi. Undan keyin koloniyaga nima uchun yuborildi? Yomon yo'lga kirib ketganim uchun biz qaralmadik, eplan ana qilmay qoldik. Amirxon, aniqlik kiritsam, haqiqatan o'sha paytda Qo'qondagi hoz yopilib ketdi. Qizlar koloniyasiga uydan chiqib ketgan qizlar topilgandan keyin joylashtirilgan va o'sha 15 yoshida aldandim dedilar. Mana shu hayotda aldangan qizlar ham koloniyaga joylashtiriladi. Tushunarli, xo'p.
Bu masalaga nuqta qo'yamiz. Qizingiz yerga berdingiz, oilasi o'xshamadi, qonuniy nikohsiz, demak, otasi sifatida talab qilmagansiz, shariy bo'lgan. Aslida bu qizga nima bo'lishidan qat'iy nazar siz javobgarsiz. Bir paytlar opangiz, siz farzand ko'rmaganingiz uchun sizga bergan. Bu qizni har qaysi holatda ham, demak, boshqaruv sizning qo'lingizda. Qonuniy otasi sizsiz. Endi nima qilmoqchisiz? Tushunarli, uchinchi turmushingiz umuman bu qizga qarshi. Bilmadim, aytganmisiz, aytmaganmisiz, lekin bularning fikrlari bo'yicha, demak, farzandingiz borligini siz uchinchi turmushingizga aytmagansiz. Nima uchun? Bunda yashirilmagan, buni ham eshitdim. Uni hech kim yashirmaydi. Meni xayolimga ham kelmagan. Va bunga endi qo'yimiz bo'lgandan keyin aytganman. Mana shu qiz bor shu yerda. Bu voy bunaqa qizing bor ekan. U yoq tomondan-da, ota-onalar bu yoqda, qarindoshlar yoki biz tomondan shunaqa qizing bor ekan. Aldadingmi yo rost gapirding degan gaplar bo'lmagan. Yaxshi anaqa bo'lib, endi shu ora anaqasida bu bilan turmush qurishni boshladim. Keyin men o'shanda aytardim, bu ham aytardi, shu qiz bor ekan, qizingiz bor ekan, baq bo'lgan ekansiz dedi. Ha, opachamni qizi dedim. O'sha paytda shu borganimizda birinchi turmush o'rtog'i menga aytgan. Endi mashina orqasidan endi xudo xolasa balki farzandli bo'lib qolarmiz. Mashina opachangiz qizini beryaptikan, olaylik degan. Men aytganman, to'xta endi, bir ikki kun o'ylaylik. Mayli, men qarshi emasman deb. O'shanda yig'ilagan boshqa narsa qilgan. Xudo xolasa endi qiz bo'lib farzandli bo'lib baqamizda deb qo'ymagan. Keyin men hech anaqa mayli, bo'pti, bor, olib kelgin deb. Borgan o'zi, men bormaganman men. Uyda kutganman, borib, olib kelgan. Bergan endi qizini. 9 yil farzandli bo'la olmabsiz, to'g'rimi? Shu farzandni sizga 6 oyligida berishganda farzand o'rinda farzand bo'pti-da, farzand ololmay yurganlar qancha hozir o'zi. Tegini surishtirsangiz-da. Xo'p, mayli o'sha 15 yoshida xato qilib qo'yibdi. Bu xatoga masalan sizni ham aybingiz bor-da, juda ko'p miqdorda masalan tarbiya qilish kerak edi baribir anaqa. Yo'q, bitta qilib qo'ygan xatosi uchun koloniyaga olib borib qo'yib, shuncha ta'zik qilishingiz hozir to'g'rimi? Bunaqa katta zo'rliklar bo'lmagan lekin. Buladan katta ikkita opasi, ular yaxshi hayot kechiryapti. Faqat bu qizni hayotida to'g'risi aytaman, ikkiluvinglar ham, opa ham, siz ham bu qizni hayotini ustida tadqiqot o'tkazgansizlar. Buni inson sifatida, qiz sifatida qabul qilmagansizlar. Siz o'zingizni huzur halovatingiz bilan bitta qizni qurbon qildinglar hozir. Tarbiyasi bilan shug'ullanmagansiz. Be'tibor bo'lgansizki, nimaga nariga opa, nariga opalarni hech kim olib qochib ketmadi bo'lmasam? Ayting. Bundan katta opachasi bolalarni ichida qolib ketib, homilador bo'lib, 7 oylik turmushga chiqdi. Yaxshi yashab ketdimi? Yo'q. 3 kun xotin qildida haydavordi u bola. Endi aka bitta savol-da, mana qarang. Tuhmat qarang. Bu farzand farzand ekan. Endi 3-chi marta uylanib, bolachaqa ko'rdingiz, o'zingiz ikkita farzandli bo'ldingiz, endi bu ortiqchalik qo'yibdim sizga. Otani zimmasida tarbiya berish, ota-onani zimmasida. Siz aybdorsiz shu qiz shunaqa bo'lib ketishiga. Endi bu yog'iga aybni bo'yningizga olib, shu bilan birga uyingizda yashash kerak. Agar siz e'tibor berganingizda, shu qizni nimaga hammani tarbiyasi buzilib ketmayapti? Bunaqalar ko'p bizda. Siz tarbiya qila olmagansiz, bera olmagansiz, be'tibor bo'lgansiz, opam aytganlardek. Endi nima? O'zingiz farzand ko'rganingizdan keyin asrab olgan farzandingiz kerak emasmi? Ko'chaga haydab chiqarish kerak. Tushunarli, agarda 15 yoshida berilganda tushunardik. Ha, tarbiyasi yo'qligi uchun boshqaruv sizga berilgan. Chaqaloqligida berilgan. Buni demakki, baxtli hayoti uchun siz ota sifatida har qanaqasiga majbursiz. Uyida turmush qurib, toshdagi qotishida ham siz ham demak sababchi bo'lishingiz kerak edi. Balki aybdorman, balki to'g'ri, balki ko'chada ishlab yurgan bilan, ya'ni buvisi bilan birga katta bo'lgan bo'lsa, ke o'sha xolasi bilan qaragan bo'lsa, balki men e'tiborsiz qilgandirman tarbiyasiga. Endi kecha kunduz qaramasdan-da tog'alari e'tiroz bildirayotgani yo'q, ayollarida bo'lyapti. I gap faqat qizning yengiltakligi emas, siz aldanganingizda alamini hozir bu qizdan olyapsiz. Agar bu qiz to'g'ri yo'lda yurgan taqdirda ham hozir qabul qiladigan holatda emassiz. Katta xatolari ayolingizga aytmaganingiz, shu qizni qaramog'ingizga olganingizdi. Endi hal qilish kerak. Ayol bilan qizning o'rtasida turgan insonsiz. Bitta hozir qizning huquqi haqida gap ketayotgani yo'q, baraka topkur. Sizning majburiyatingiz haqida gap ketadi. Siz o'sha paytda oldingizmi, otalikni bo'yningizga oldingizmi, qonuniy hozir mana shu majburiyatni bajarmaslikka qonunda javobgarlik ham bor. Mayli, lekin borku, siz o'sha qonun oldidagi javobgarligingizni bajarib qo'ying, baraka topkur. Ayolingiz bilan kelisha olmayapti, to'g'ri. Men bildim, ayolingiz qo'ymaydi uyiga buni. Qo'ymaydi hech qachon. Qo'ymaydimi? Otalik burchingizni bajaring-da.
uya berib qo'yin bo'lmasa. Marhamat, bularni ham eshitdik. Va yana bir narsa, boshdan beri kuzatib o'tiraman. Bu odam bu qizni hech qachon 6 oyligida ham qiz deb qabul qilmagan, jendek qabul qilgan. Xotinining ko'ngli uchun o'sha bilan nima deydi, ovora bo'lish uchun gapini qo'ymasin, xotinining gapiga kirib jiyanini olib kelgan. Bu erkak bugungi kunga qadar buni qizim deb qabul qilmaydi, jiyanidek ko'rgan, ko'chada ishlarim bilan bo'lgan bo'lganda o'sha onam bilan xolasi bilan jiyani uyda qana qilib onasi bilan yuradi. Shunaqa bo'lib katta bo'lgan bu qiz. Otasiz katta bo'lgan. Endi biz ana shu majburiyat uyg'otib, vijdonini uyg'otib, mana shu qizga hamma ham farzandni olib kelib jiyanidek uyda yugurgizmasdan keyinchalikni ham kelajak uchun javob beradigan darajada mana maslahat berilib turibdi. Men so'ramoqchi edim. Mash qiz agar o'zingizni haqiqiy qizingiz bo'lganda qanaqa munosabatda bo'lardingiz? O'zimda qizim bo'lsa ham, buni qizimsa men mehr qo'yib qizim qilib katta qilganman. Mana ishonasizlarmi yo'qmi? Yoshim 48 50 ga ketdi. Nega ko'chada yashayapti unda hozir? Ostanovkada nega o'zingizni qizingizni qo'yib qo'yasizmi ostanovkaga? O'zingiz eshitmoqchimiz. Ko'chada qolib ketgani rostmi? Ko'chada qolmaganmi? Ko'chada o'sha kuni sizga o'sha kunidan-da sizga men aytdim, xotiningizning gapiga kirib men o'sha bitta bolam bilan darvozaning tagida turdim yarim soat. Indamadi desada-da bir kun o'sha uyingizda qolganimda sizga qancha yalindim. To'g'rimi dada? Shu yerda turay, mayli, bolam uchun bolamga rahmingiz kelsa bo'lardi. Men shuncha katta qiyamman. O'sha paytda to'g'ri otda ishlamasdingiz. Meni buvim formalarimga chiqib berardi. Voy dada deb turibdi-ya, shuncha anaqadan. Dada, o'sha kuni xotiringiz bozordan kelishdan oldin dada, shu yerda turay. O'zimni eplab ketgunimcha mashinada bir xonangizda turay dedim. Siz indamadingiz, mayli. Siz bitta yo'qqa ko'rpachada yotdim, oshxonada zaxta yotdim bolam bilan. Ikkitagini ko'rpacha bitta yostiq berdingiz. O'zingiz farzandingiz bo'lsa-chi, yonida turasiz. Ha, bu farzandi bor-ku, joy so'rayapti xolos. Savolimga javob topa olmadim. Javob berishmadi. Nima uchun bu qizni koloniyaga joylashtirdinglar dedim. Ko'chaga chiqib ketdi. Ko'chaga o'zidan o'zi chiqmaydi. Uyda muhit yaxshi bo'lsa, bolaga yaxshi munosabat qilinsa. O'shani men ham bilmay qoldim. Qanaqa bu chiqib ketib, qanaqa bo'lib ketganini bilmay qoldim. Qanday qilib siz ota bo'yningizga olyapsiz? Men farzandimni katta qilaman. O'z prosta sizlarning o'yinchog'ingizlar bo'lganda er-xotin kelaveringlarni. Hab bo'lmang-ku. Prosta o'zingizlarning ko'ngilxushligingiz uchun shu bola qilib olib kelib mazza qilgansizlar. Agar shu bola ota-onasi bilan katta bo'lganda mana qilib yig'lab o'tirmasdi bugun kelib. Mana shu qizni bitta yetimni boshini silash, bag'ri kengilik qilish sizda edi aslida. Siz mayli, shuni erim asrab olgan ekan, otaligini bergan ekan, maqomiga olgan ekan deb turib, nima yedi bu? Bir kosa ovqatingiz yedi, bitta ko'rpachangizda yotadi. Agar bag'ri kengilik qilganingizda shu qiz mana shu ko'chaga kirib ketmagan bo'lardi. Odamlar 11 talab, 14 talab bolani asrab olib boqyapti. Bu qiz boqing deb so'ramayapti opa sizdan. Joy beringlar deyapti. O'zim o'zim boqib olaman deyapti. Joy bera olmayman. Sizni haqqingiz yo'q bermasligi, sizni haqqingiz yo'q. Bu sizni farzandingiz emas, sizni turmush o'rtog'ingizning qonuniy farzandi va uni mana shu uyingizda yashashga meros sifatida qoldirishga hamma narsada haqqi bor. Ota sifatida mana shu qizga qanaqadir bo'yningizga olgansiz shu paytda. Mana shu bo'yingizdan turmushga chiqib, yerga chiqib, ekmatda yerga tegib ketdi. Men yana nima qilaman? O'tgan ishni qo'ying. Hozir nima qilib bera olasiz ota sifatida? Nima qilib berishim mumkin bu yerda? Hech narsa qilmaysa, qimilla bolalar bor, o'zi. Sizga qonuniy, mana hozir qonuniy yo'lni tushuntirishadi. Hozir bor-ku. Siz bu yerga o'tirishingizdan oldin ham ayolingiz bilasizmi nima dedilar? Kerak bo'lsa ajrashaman dedi. Sizdan kechib yubordilar, bilasizmi? Ha, yo, men aytmoqchimanki, ha, shu gapni gapirdilar. Men shundan xulosa chiqardimki, bu ayolingizga siz ham kerak emas. Faqat uy joy kerak. Shu uy joy uchun qattiq talashyaptilar. Endi bu qiz hozir haqiqatdan mana men yigit ham to'g'ri aytdi. Qandoq siz ayolingiz shu uy joyga vakolati bo'lsa, shuni ham xuddi shunaqa vakolati bor. Endi bu sizni boshqa ilojingiz yo'q, siz sud orqali shu narsani qonuniy olasiz. Sud sizga chiqarib beradi, xavotir olmang. Eshitdingizmi? Sud orqali da'vorizni kiritasiz shu uy joyga. Shu qismga, shu ulushga, shu o'zingizni ulushingizga shuni ajratadi. Tushuntira oldimmi? Hattoki bular qonuniy xotinlari bo'lgani bilan bor-ku, sizning ulushingiz ko'proq. Bilasizmi nega? Farzandsiz. Sizning ulushingiz ko'proq bo'ladi otadan olishga. Sudga ham bordim o'sha paytda. Sudga borsam mablag'im yo'q edi. 480 ming boj to'lash kerak dedi. Endi shunisi bor, haqiqatan davlat boji bor. Sudga borganimda shu mablag'im yo'qligi uchun men qila olmadim bu ishni. Endi 500 ming aliment puli bilan agar 500 ming to'laydigan bo'lsam, bolam och qolib ketadi. Bolam hech narsa qila olmas. Davlat bojini ish pul sudniki.
580 min shunaqa. 580 min men sizga 600 min hozir beraman. Hozir beraman. Men bo'ynimga olaman mana shuncha guvoh qoldi. Endi bitta narsani hisobga olish kerak deb o'ylayman. Bu yerda ham mayli bu opaning ikkita farzandi bor. Biz bir masalani hal qilamiz deb ikkinchi tomonni ajratib yuborishimiz kerak emas-da. Bular ham oila sifatida yashashyapti, yaxshimi yomonmi? Bu tarafni ham o'ylashimiz kerak, lekin asosiy rolni o'ynaydigan bu yerda ota. Opa bitta narsani qarang. Mana shu otani yaxshi e'tibor qilmaganligi tufayli qizmi, farzandingiz o'g'ilmi? Ikkita o'g'il. Otani e'tiborsizligi tufayli mana bitta qizi ahvoli. Yolg'iz o'zingiz, ayol boshingiz bilan ikkita o'g'ilni voyaga yetkazaman deyapsizmi? Otani tarbiyasi kerak emasmi u yerda? Ertaga hali farzandlaringiz qanaqa tarbiya ko'radi, nima bo'lishini bilmaysiz-ku. Shuning uchun otani ishtiroki kerak. Shuning uchun birgalikda tarbiyani qilishingiz kerak va mana bu aka mas'ul sifatida u farzandlari uchun ham, bu farzandlari uchun ham joy masalasini hal qilib berishlar kerak. Xulosa shu, aka, siz yechimi beradigan sizsiz bu yerda, ayolingiz emas. Unday qilaman, bunday qilamasin uylangan, siz oilaning boshlig'isiz. Shuning uchun u qizingizga ham sharoit qilib berishingiz kerak. Birinchidan qarindoshlikni saqlab qolaman desiz. Ikkinchidan vazifa sifatida zimmangizga olgansiz farzandimi desiz agar, demak, mol-mulkingizda muayyan hissa ajratib berib yoki alohida sharoit qilib berib ishlab, o'zini tiklab ketsa, o'zi bilan o'zi aytyapti. Menga kerak emas mol-mulkka talashmayman. Faqat farzandim katta bo'lguncha sharoit qilib bersin degan narsa. Agar haqiqatdan ham qonun talabi qo'yiladigan bo'lsa, demak, u talab qilib ismidan bo'lib olishga haqqi bor. Agar o'zingiz hal qilsangiz, murosaga kelish mumkindir. Bitta narsa aytib ketaman. Farqi yo'q bu asrab olingan bolami, vasiylikka olinganmi. Otani, onani 3ta vazifasi bor. Birinchisi to'g'ri chiroyli tarbiya berish. Yaxshi joyga uzatish. Osha uzatilayotgan yigitni ham bir surishtirgan masala. Yaxshi kasb hunar berish. Berdinglarmi kasb hunar shu qizi qo'lida biron bir hunari bormi? Boya aytdiki, u ofitsiant bo'lib ishladim, kafeda ishladim, boshqa qildim. Hozir men o'rta chirchiq bilan gaplashaman, osha ayollar daftariga kiritib, sizni osha yolg'iz ona sifatida nimaiki sizga davlat tomonidan beriladigan yordam bo'ladimi? Tadbirkorlik mana subsidiyalar ajratilyapti. Mana shu jarayonni men zimmamga olaman. Rahmat katta, marhamat. Xolidaxon, bitta narsasini aytmoqchimanki, singlim ozgina o'zingiz bosib olishingiz kerak. Emotsiyada ko'p narsalar otilib chiqib ketib qoladi. Birovning qalbini og'ritish kabani yoqib yuborish kerak gap bilasizmi? Xuddi shunaqa narsa bo'ladi-da. Mana misol qizimiz ko'z yoshi oqibat. Mayli shu sizlarga ishonib berilgan ekan, buni tarbiyasiga baribir ozgina kechirib qarash, kechirimli bo'lish kerak inson. Bu birinchi sizga aytmoqchi gapim. Xo'jayiningiz tupatsuq odam ekanlar. Misolda ular bilan murosa qilib, yaxshi anaq qilib, qarab ozgina o'zingizni bosib qizga qanaqadir yordam berib, mana shu chaqaloqligidan boqib olgan ekanlar. Sal boshqacha qaranglar. Bunaqa yomon ko'z bilan qaramanglar, iltimos. Kechirimli bo'linglar. Kechirimli bitta narsa aytmoqchiman, kechirimli bo'linglar. Shu qiz mana bir nozikkina qiz. Ishga joylashtiringlar. Ozgina siz ada sifatida buni oshna og'aylaringiz ko'p, bitta yaxshi joyga ishga joylashtiring. Rahmat katta. Menimcha bu narsani ko'rsatuvdan keyin ham yana bir o'ylab ko'rishingizga fursat yetar. Demak, qizingizda Ziyodada ikkita yo'l bor. Xohlasa demak sizda ham shu. Xohlasangiz o'z xohishingiz bilan mana shu qizga qanaqadir sharoit qilib berishingiz kerak yoki bo'lmasam bu qizga mana sudga ariza berishga pul beraman deb turganlar tayyor, sud orqali hal qilinadi. Shunga yakuniy gapni sizdan eshitmoqchimiz oila boshlig'i sifatida. Marhamat. Sharoitimiz yaxshimiz, to'g'risi. Endi ozgina anaqa dedi. Sizdan sharoit so'ramayaptilar-ku, uyingizdan joy berishingizni o'zlari boqaman deyaptilar. Tushunib turibman. Shu qizni shuncha voyaga yetkazdi deysiz, baribir-da, mana ko'rib turibman, siz yomon inson emassiz-da, mehr bor, lekin ikkita bolangizni ketib qolishdan qo'rqyapsiz-da hozir. Hech kimi yo'q-da, buni ham sizdan boshqa. Balki hozir ekspertlar qattiq gapirib yuborishgandir, balki sizga qanaqadir qilgan yaxshiliklaringiz ko'rinmagandir, tushunmayman sizni. Siz ham bu farzandni demak ota sifatida qabul qilgansiz, unga yordam bergansiz. Tushunarli, bular bilan hal qilish juda ham qiyin bo'yapti sizga. Sizni ham bu yerda ikkita farzandingiz bor. Lekin bu qizni ham yolg'izlatib qo'yishingiz kerak emas. Bitta uy so'rayapti, bitta xona so'rayapti balki. Agarda bu ayolni tinchlantirib tursangiz, o'sha uyda yashash mumkin. Agarda tinchlantira olmasangiz, majbursiz bir xonali uy berishga yoki bo'lmasam ijarasini to'lab turishga. Yoki mana Afzal aka hozir mana avtomobillarga chiqib kelib, pul ham olib kelibdilar. Sudga demak ariza topshirishga, bosh to'lovini berishga tayyorlar. Amirxon, mana hozir qarang. Amirxon, eshiting. Hozir mana bu mana shuncha odam yig'ildik bu muhokamaga. Xudo xolasa bu qizni muammosini mana aytdim, men qaysi tomondan yordam berishimni aytdim. Hammamiz ozgina-ozginadan bir ko'nglimizni yumshatsak, mana shu qizning muammosi yechiladi. Rahmat katta. Sizda ham gap ko'p. Sizni hech kim maqtagani yo'q.
sizi hem ayıplarınızı cüde kop. O'zidan o'zi koloniyaga bormagansiz. Ha shu 3-chi ayollarga, otangiz ayollarga munosabat qilishingiz, muomala qilishingiz, kelishishga harakat qilishingiz kerak. Tushuntiring, u ham ona, siz ham ona. Bolangizni chiqarib yuborishingiz kerak emas. Sizni tushunmayman, menimcha sizning xotiningiz hozir ajrashish bilan qo'rqityaptilar. Baribir bolangizni o'ylayapsiz, ikkita bolangiz, bu ham bolangiz-ku. Xo'p, hozir yakuniy gapni, agar gapingiz bo'lsa eshitamiz, marhamat. Boshqa gapingiz yo'qmi? Qizdan ham eshitdik, nima qiladi? Hayotini to'g'ri yo'lga qo'yadimi? Mana shuncha odam shuncha imkoniyat beramiz, yordam beramiz deb turibmiz. Qilaman, bolamni kelajagi uchun qilaman. Bolamni taqdiri uchun, o'zim uchun emas. Hech qachon o'zimni o'ylamaganman. Shu hozir ham faqat farzandim uchun. Bolam uchun kerakman, bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Ertaga farzandlaringizdan yaxshi natija qaytishi uchun siz ham mana shu insonga har qanaqa vaziyatda yaxshi muomala qilishingiz kerak. Dadam hech qanaqa muomala qilmayman. Dadam shunday o'zim otam bunchalik yaxshi ko'rmasam, shu otam qanchalik yaxshi ko'rardim. Rahmat sizga. Umid qilamanki, demak, ikki tomonga ham, Ziyodaga ham demak ikki tomonlama yechim berildi. Agarda istasa sud orqali, agarda istasa demak ota yaxshi munosabatlarni tiklab qolishi uchun, saqlab qolishi uchun demak o'z majburiyatini albatta amalga oshiradi. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi. Faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Umid qilamizki, bu muammo yaqin orada o'z yechimini topadi. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.